Namazını okuduğumu, namazını okuduğumu, namazını okuduğumu deyip hamişe sorup durardı. Hammamız u kişi bilen cuma namazıga İmam Şafii Mescidi'ye birge barar edik. O şehirde kıraat kılar mıdılar? Ha, o şehirde tahminen 35 yıldan beri kıraat kılar ediler. Akukelerim bilen navbat bilen almaşı barardık. Bir gel Yasum ve Şam barar edi, bir gel Cemal ve Rahmetli Muhammed barar edi, bir gel Tarık ve Yasir. Ular bilen bana bu bolakaydek bo'lgan paytlarimda, ha, Muhammed Solih bilen birge borar edik. Bazı paytlarda ular bilen qiroat qiladigan joyda o'tirardim. Xullas kichkina edim. Biroq bularning bari o'tdi. Alloh ularni rahmatiga olsin. Butun umrlarini Qur'onga va uni xizmatiga bag'ishladilar. Qur'onni mujavvad xatm qildilar. Keyin murattal xatm. Keyin yana bir boshqa mujavvad xatm qilib yozdirdilar. Shunday qilib 4 xil xatmni tasmaga tushirdilar. Bulardan tashqari video tasvir va tasmalarga juda ko'p qiroatlari yozib qolingan. Sizlarga Qur'onni o'zlari yodlatganmilar? Ha? Qur'onni? Yo'q, zero Qur'on yodlatish haqida so'z ketsa, bilish kerakki, Qur'on qorisi bilan Qur'on ustozi orasida katta farq bor. Ya'ni qorida dars berish mahorati bo'lmasligi ham mumkin. Chunki dars berish uchun alohida mahorat, salohiyat lozim. Ya'ni dars berishga qobiliyat va quvvat kerak bo'ladi. To'g'ri, ustoz qori bo'lishi yoki qori ustoz bo'lishi mumkin. Ammo Qur'on muallimi qori bo'lishi yoki qori Qur'on muallimi bo'lishi shart emas. Lekin qori ham yo'l ko'rsatib, maslahat bera olishi, masalan, xato topsa tuzatib, isloh qilishi mumkin. Ustoz, u kishini Qur'ondan kundalik vazifalari qancha edi? Bomdod namozidan keyin xonalariga kirib o'qirdilar. Vaqti Alloh va o'zlariga ayon, biz bilmasdik. Ha, bilmasdik. Unda kun tartiblari qanday edi? Bomdod vaqtida turardilar. Undan keyin virdlarni o'qirdilar. Undan keyin biroz uxlar edilar. Soat 8:30 va 9:00 orasida turardilar. Keyin esa nonushta tanovul qilar, choy yoki qahva ichardilar. Undan so'ng ishga, Misr kasaba uyushmasiga yoki videolar yozishga yo safarga borardilar. Ustoz, yana bir savol. Dori icharmadilar? Ha, qand kasallari bor edi. Ha. Shu kasallari umrlarini oxirida ularni og'irlashtirdi. Lekin yeb ichishlari yaxshi emas edi. Shunga qaramay, uchrashuv belgilagan bo'lsalar majbur borar edilar. Vaqtidan oldin yetib borishga harakat qilardilar. Odatlari shunday edi. Ya'ni intizomga, belgilangan vaqtda yetib borishga qattiq ahamiyat berar edilar. Qur'on ilmidan boshqa ilmlar bilan ham shug'ullanarmidilar? Ba'zi do'stlari bilan ayrim tadbirkorlik faoliyatlarida, tijoratda sheriklik qilishga urinib ko'rgan bo'lishlari mumkin. Lekin ba'zida o'zlari buni unchalik xohlamasdilar. Doim oxirgacha olib bormasdilar. Odatlari shunday edi. Asosan Qur'on bilan band bo'lardilar. O'zlarini boshqa ish bilan band qilgilari kelmasdi. O'zlarini shogirdlari bormi? Fotihadan Nos surasigacha yodlatgan shogirdlari bo'lmagan bo'lishi mumkin, lekin oldinroq aytib o'tganimdek, ular ba'zi qorilarga yordam berar edilar. Ularni tekshirar, qiroat qildirar, xato qilsa ularni xatolarini to'g'irlar edilar. Hattoki bir necha nafar qorilarni qiroatini, ohangini, nafas olishlarini to'g'irlab yordam berardilar. Bir necha qorilar bor edi. Masalan, Pokistonda Shayx Sadoqat Ali menga Amerikaga birga borishganini aytib bergan edi. Deylik, sizdan kimdir xatolarini to'g'irlab turishingizni so'rasa, yo'q demaysiz-ku. Uni to'g'irlaysiz, qo'ldan kelgancha yordamlashasiz. Buning javobi esa ajr bo'ladi. Butun dunyo qorilari Shayxdan ta'sirlangan. Shayxni o'zlari kimdan ta'sirlangan edilar? Qarang, o'zidan oldingilardan ilhom olmagan qorini o'zi yo'q. Bunaqa bo'lishi umuman mumkin emas.
Masalan, Qur'on sizga qanday yetib keladi? Osmondami yoki qoridanmi? Siz Shayx Abdulbositdan eshitgansiz. Shayx Abdulbosit esa Shayx Muhammad Rifatdan eshitgan. Muhammad Rifat Qur'onni boshqalardan eshitgan va hokazo. Lekin siz eshitasiz, ta'sirlanasiz, taqlid qilasiz, borib takrorlaysiz. Shundan keyin yutuqqa erishasiz. Alloh buni sizga yengillatdi. Siz harakat qildingiz, Alloh muvaffaq qiladi. Aytmoqchimanki, shayx kimdan eng ko'proq ta'sirlangan? Muhammad Rifatdan. Muhammad Rifatdan, ha. Ularni Shahra Aramantda, har bir mahallada faqat bitta radio bo'lib, o'sha yoqqa shayx Muhammad Rifatni qiroatini eshitish uchun haftani muayyan kunida bir soatlik eshittirishga borib kelar edilar. U paytda audio qurollar kam bo'lgan. Bugungidek har yerda televizor, radio, internet bo'lmagan. Shayx, ba'zilarning aytishicha, Shayx Abdulbosit Abdussamad maqomlarini alohida o'rgangan deyishadi. Shu gap to'g'rimi? Yo'q, ular maqomlarini maxsus bir o'quv yurtida o'rganmaganlar, lekin ko'rishganlaridan o'rganganlar. Ya'ni qorilardanmi? Ha, qorilardan va boshqalardan, ya'ni soha mutaxassislaridan. Yo'l-yo'lakay ular bilan uchrashganda safarlar asnosida o'rgangan bo'lishlari mumkin. Lekin aslida u kishidagi musiqiy qobiliyat tug'ma bo'lgan. U kishi musiqa ilmidan xabardor bo'lganmilar? Unday deb o'ylamayman. Yo'q, unday bo'lmagan. U kishi Qur'onga taalluqli biror narsani o'rganish uchun boshqa bir joyga bormaganlar. Agar borsa ham, shunchaki tanishish uchun borgan bo'lishi mumkin. Alohida shug'ullanish uchun emas. Shunday. Taqsir, u kishi bilan bo'lgan qanday qiziq voqea yoki holatni eslay olasiz? Shularni aytib bersangiz. Bilmadim, bunday voqealar ko'p bo'lgan u, lekin hozir esimga kelgani, bir marta bemor bo'lib shifoxonaga yotib qolgan edilar. Odamlar ziyoratga kelib ketar. Xona eshigi hadeb ochilib, yopilaverar edi. Biz eshik yopilib qolmasligi uchun bir g'ishni topib, ostonaga qo'yib qo'ygan edik. Hojim, choy. Choymi? Yoki qahvami? Choymi? Farqi yo'q. Choy bo'la qolsin. Zanjabillimi? Ha, choy. Choy, yaxshi, unda choy olib kela qoling. Zanjabil esdan chiqmasin. Xo'p. Nima deyotgan edik? Shifoxona haqida gapirayotgandingiz. Ha, shifoxonada ba'zi ziyoratchilar kelar va biz shayxdan biror narsani tabarruk qilib olsak deb o'sha g'ishni olamiz deyishar edi. Bu oddiy g'ishku, deyilsa ham kishilar qistab undashmasdi. Mayli, mayli derdilar va odamlar o'shani ham olib ketishardi. Yana boshqa voqealardan to'g'risi, hozir eslolmayapman. Balki sal turib eslasam, aytib berarman. Esga tushsa. Shayximiz Zaynab masjidida qilgan mashhur qiroatlari 1951-yilga. Shuni yozib olinganini topolmadik. Umuman hech qayerda yo'q. Yo'q. Biror joydan topsa bo'ladimi? Bu qiroatni yozilgani hech kimda yo'q. U paytda ovoz yozish juda ham kam bo'lgan. Ustiga-ustak bu eng dastlabki qiroatlardan bo'lgan. Demak, bu qiroatning yozilgani yo'q. Balki kimdadir bordir, lekin kimda borligini Alloh biladi. Bugungi kunda internetda juda ko'p chiroyli qiroatlar bor. Ha, taqsir, yonimdagi kishi arab tilini hali endi o'rganyaptilar. U savol so'rayapti. Tarjima qilib bersam.
Marhamat. U men shayxning ashaddiy muxlisiman demoqda. Haqiqatan men bu borada uning o'xshashini umuman ko'rmaganman. Biz shayxning ashaddiy muxlislarini turli o'lkalarda ko'p uchratganmiz. Bu Allohning fazlidan. U kishiga qabuliyat nasib qilgan. Alloh nasib qilgan. Shayx Mahmud Xalil Husayn bilan aloqalari qanday bo'lgan? Hamma qorilar bilan aloqalari yaxshi bo'lgan. Hammalari bu yerga uyga kelib turishardi. Aynan shu uyga? Ha, lekin boshqacha ko'rinishda bo'lgan. Bu yerga Shayx Mustafa Ismoil, Shayx Ahmad Al-Banno, Shayx Al-Bosusi, Shayx Ahmad Ruzayqiylar kelishardi. Alloh barchalarini rahmatiga olsin. Amin. Al-Minshaviy hammi? Al-Minshaviy men tug'ilgan yilda vafot etganlar. Men ularni hech ham ko'rmaganman. Nasib qilmagan. Ularni qaysilari shayxga yaqinroq bo'lgan? Ahmad Ruzayqi. Ha, shakar solaymi? Shakar, shakar. Shakar. Bir shakar bo'lurmi? Bir shakar. Xo'p bo'ladi. Turkcha bilasizmi? Ha, ozgina bilaman, ozmas. Shayx bolalar ta'limi bilan qanday shug'ullanar edi? Uyga Qur'on yodlatadigan ustoz kelar edi, shunday. Ha. Sizlarga Qur'on yodlatar edilarmi? Labbay. Ha, Shayx Abdulaziz Bakri degan kishi edi. Alloh ularni rahmatiga olsin. U kishi xudo bergan odam edi. Zohid, qori, muallim, nashidxon edilar. Ya'ni barchasini o'zida mujassam etgan odam edilar. Shayxni o'zlari Qur'onni kimdan yodlaganlar? Muhammad Salim Hamadadan qishloqda yodlaganlar. Armantdami? Ha, shunday. Qiroatlarni ham o'sha yerda jamlaganmilar? Yo'q, qiroatlarni keyinchalik bu yerda, Qohirada jamlaganlar. Al-Azharda o'qiganmilar? Tajvidni Al-Azharda o'qiganlar. Sizlar shayxning barcha farzandlari Qur'onni to'la yodlaganmisizlar? Deyarli hammamiz, ha. Nevaralarchi? Nevaralar yodlashyapti, lekin to'liq emas. To'liq yodlaganlari ham bor. Ha, bor. Biz shayxning farzandlari o'laroq ulardan ko'p ta'sirlanganmiz. Chunki ulzot biz bilan birga edilar. Bizni qurshagan muhit juda ham yuqori ruhoniy muhit bo'lgan. Biz shayxni Qur'on qiroat qilishdan oldin maxsus zikrlar qilganlar deb eshitganmiz. Shu gaplar rostmi? Yo'q, ular biror marosimga borsa, tahorat olar, nafil namozini o'qir, keyin esa ichlarida qiroat qilar edilar. Tayyorlanish uchunmi? Menimcha eslab olish uchun. Yana tag'in Alloh bilguvchi. Bir nima deyman. U kishi doim kunni Yosin surasini o'qish bilan boshlar edilar. Uydan chiqayotib Yosinni o'qishni boshlardilar. Biz ha. U kishi bilan o'tirsak, o'zimizda haybat, ulug'vorlik his qilardik. Ichimizda shunday tuyg'ular kechardi. Ammo gapirmasdilar, sukut saqlardilar. Qur'on takrori bilan mashg'ul bo'lardilar. Qiroatni tugatgach keyin gapirarmidilar? Ha, ha, qiroatni tugatgach bemalol gapirar, tanavvul qilardilar. Rahmat. Rahmat. Ovqatlanish tartiblari qanday edi? Ya'ni yig'indan qancha oldin ovqatlanardilar? Ha. Orada ma'lum muddat bo'larmidi? Shuni aytib bersangiz. Ha. Hech bo'lmaganda 2-3 soat bo'lsa kerak. Albatta. Hech bo'lmaganda 2-3 soat farq bilan. Och qoringa yoki juda to'q qoringa Qur'on o'qishini yoqtirmasdilar. Ya'ni unisini ham, bunisini ham xushlamasdilar. Umuman. Sut icharmadilar? Ha. Har kuni sut ichardilar. Ha. Har gün. Sizlarning tilingiz, turk tiliga yaqin-a? Ha, aslimiz turk. Men Turkiyaga ko'p borganman. U yerda do'stlarim bor. Lekin Turkiyada ilmoniylar ham, dindorlar ham bor. Ya'ni hammasidan. Inshaalloh tez kunda O'zbekistonga ham borasiz. Inshaalloh. O'zining izni bilan. O'zbekiston qayerda joylashgan?
O'rta Osiyoda joylashgan. Qozog'iston bilan yonma-yon. Afg'onistonni bilasiz? Lekin u yerga bormaganman. Pokistonga borganman. Afg'onistonni joylashishini bilasizmi? Aniq bilmayman. Biz bilan yonma-yon joylashgan. Qozog'istonni bilsangiz kerak. Rossiyadamisizlar? Rossiya ta'siri ostida bo'lganmisizlar? Ha, Rossiyaga tobe bo'lgan edik. O'rta Osiyoda joylashganmi? Ha. Atrofingizda qaysi davlatlar bor? Qozog'iston, Qirg'iziston, Afg'oniston davlatlari joylashgan. Pokiston sizlardan uzoqdami? Uzoqda. Ha, uzoqda. Orada Afg'oniston. Demak, Pokiston bilan chegaradosh emas ekansizlarda. Shayx Abdulbosit Rossiyaga safar qilib, Kremlda Qur'on tilovat qilganlar deb eshitganmiz. Shundaymi? Ha, men ham bu gapni eshitganman. Lekin u paytda men hali dunyoga kelmagan edim. Nimalar bo'lgan u yerda? Aytishadiki, u prezident bilan birga borgan. Anvar Sadat bilanmi? Yo'q, Jamol Abdunnosir bilan birga borgan. Va Rossiyada, Kremlda Qur'on tilovat qilishgan. Shunday. Qaysi yili? Taxminan 50-chi yillarda. Rossiyaga bir necha marta borganmilar? Yo'q, unday deb o'ylamayman. Menimcha, faqat bir marta borganlar. Ko'p bormaganlar. Masalan, Saudiya, Kuvaytga bir necha bor borganlar. Ammo ajam mamlakatlarga bir marta borganlar xolos. Va meni bilishimcha, u yerlarda ko'p bo'lmaganlar. Tabiiyki, u yerda odatlarda, taomlarda farq bo'lgan. Masalan, achchiq ovqatlar. Ha, aynan. Achchiq ovqatlardan yeganmilar? Ha, ovqatlanganman derdilar. Shaytondan va Pokiston qalampiridan Allohga qochaman der edilar. Haj safarlardan nimalarni eslaysiz? O'shanda u kishi bilan birga bo'lganman, lekin kichkina bola edim. Elas-elas eslayman. Aniq yodimda emas. Hajdagi qiroatlarni eslaysizmi? Yo'q, men faqat Imom Shofiy masjididagi qiroatlarni yaxshi eslayman. Birga bo'larmidingiz? Ha, doim. Har doim bo'lmasa ham ko'pincha birga yurardim. Shayx rahimahulloh tilovatlarida qiroatlarni jamlab ham o'qirmidilar? Ha, ha. Lekin bu odatda muayyan vaqtda. Odamlar qiroatlarini jamlashlarini istagan paytda bo'lar edi. Lekin keyinchalik ulamolar qiroatlarni bir oyatda jamlashni joiz emas deganlaridan so'ng shayx ham aksar ulamolarning fikrlariga ergashganlar. Rostami? Ammo bir gal Xavs, bir gal Varsh, boshqa safar Abu Amr qiroatida o'qib turardilar. Bir nafasdami? Yo'q, bir nafasda emas. Boshqa o'rinlarda. Ha. U esa dastlabki qiroatlardan bo'lgan va o'sha paytlardagi qiroatlarda bu uslub bo'lgan. Nafas va ovoz uchun maxsus mashqlari bormidi? Yo'q, lekin ba'zida birozgina jismoniy mashg'ulot qilib turar. Harakatlar bajarib turardilar. Ya'ni piyoda yurar yoki uyda mashq velosipedida shug'ullanar edilar. Ko'chalarda yurib, yugurib turardilar, ammo bemalol bo'lish uchun o'zlarini biroz yashirishga urinardilar. Qo'llarida uchcholg'u asbobi bilan tushgan rasmlari bor ekan. Uchchalarmidilar? Yo'q, balki harakat qilib ko'rgan bo'lishlari mumkin. U rasm faqat dekorativ vazifa bajaradi, lekin hech qachon uchchalmaganlar. Uyda chalmagan ekanlarda? Yo'q, xolis aytyapman. Hazrat, meni ma'zur tutsangiz. Shayx uyda ham ba'zi-ba'zida baland ovozda qiroat qilib turarmidilar? Uydami? Ha. Yo'q, yo'q. Mehmonlar kelganda shunday qilgan bo'lishlari mumkin. Rahmat sizga. Kundalik vazifalarini o'qiganlarida ham ovozlarini baland ko'tarmasmidilar? Yo'q, yo'q. Vazifalarini alohida berk xonada o'qirdilar. Uyda jismoniy mashqlar bajararmidilar? Labay? Uyda jismoniy mashqlar bajarib turarmidilar? Ha, ba'zida jismoniy mashqlar bajarib turardilar. O'zlarini, harakatlarini mo'tadil ushlab turish uchun ayrim
mashqlar bajarib turar edilar. Oldin aytganimdek, piyoda yurardilar va uyda o'zlarining mashq velosipedlari bor edi. Men o'zlarini o'ynaganlarini o'zim ko'rmagan bo'lsam ham, lekin tennis raketkasini topib olganman. Eski edi. Doirasi eski, ushlaydigan dastasi yog'ochdan edi. Ehtimol tennis bilan ham shug'ullangandirlar, lekin o'zim ko'rmaganman. Eng ko'p qaysi qorining tilovatini eshitar edilar? Qorilardanmi? U kishiga yoqadigan qorilarga kelsak, yoshliklarida Shayx Muhammad Rifatni eshitganlar. Ba'zan Shayx Yusuf Baxtimiyni, Shayx Mustafa Ismoilni va yana Nashidxon qori Shayx Muhammad Abronni eshitardilar. Qur'onni tartil bilan to'liq o'qib chiqqanlari Qohirada bo'lganmi? Bu kishi aytayaptilarki, Qur'onni tartil bilan to'liq o'qib chiqqanlari Qohirada bo'lganmi? Bir marta Qohirada, bir marta Marokashda o'qiganlar. Saudiyada va Suriyada ham o'qigan bo'lishlari mumkin, chunki ko'p o'qiganlar. Ya'ni ko'p xatm qilganmilar. Ha, murattal ham, mujavvad ham xatm qilganlar. O'zlarini nodir, lekin e'lon qilinmagan, yozib olingan qiroatlari bormi? O'zlarini nodir, lekin e'lon qilinmagan, yozib olingan qiroatlari bormi deb so'rayaptilar. Yo'q. Menimcha, unaqasi yo'q. Ha. Menda bir yig'inda qilgan qiroatlari bor edi. Qayerdadir bir joyda turgandi va shayxning muxlislaridan biri kelib qidirib topib olgach, o'zi bilan olib ketdi. Marhamat. Qiroatingizni eshitaylik. Ha, qiroatingizni eshitaylik. Ovozi biroz qiroat qilingandan keyin ochiladi. Rahmat, katta rahmat. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها
خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء الله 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 تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. نعم نعم نعم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
يُثَبِّتُ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ وَيُضِلُّ اللَّهُ الظالمين ويفعل الله ما يشاء. يثبت الله الذين آمنوا بالقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ بَدَّلُوا نِعْمَةَ اللَّهِ كُفْرًا وَأَحَلُّوا قَوْمَهُمْ دَارَ الْبَوَارِ جَهَنَّمَ يَصْلَوْنَهَا وَبِئْسَ الْقَرَارُ. وَجَعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا لِيُضِلُّوا عَنْ سَبِيلِهِ قُلْ تَمَتَّعُوا فَإِنَّ مَصِيرَكُمْ إِلَى النَّارِ. قُلْ لِعِبَادِيَ الَّذِينَ آمَنُوا يُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً من قبل أن يأتي يوم وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. صدق الله. بارك الله ما شاء الله. أحسنت. جدا أيام جوزار. جميل. خب جمعه كنا مسجد كيليلر. Qiroatingiz chiroyli. Juda ham go'zal. Bu kishiga qanday tavsiyalaringiz bor? Bu kishiga qanday tavsiyalaringiz bor? Qur'onmi? Ha, mashalloh. Ha. Qiroatlarni o'rganganmi?
Yo'q. Yo'qmi? Nega? Qiroatlarni o'rganing. 7 qiroatni, katta kichik 10 qiroatni o'rganing. Shotibiyah va Durrah, Toibat un-Nashr kitoblarini o'rganing. Qiroatda yuqori darajaga chiqasiz. Inshaalloh. Ramazondan keyin inshaalloh yana ziyoratingizga ham kelamiz. Uygami? Ha. Tajvidi borasida mulohazalaringiz bormi? Qiroati chiroyli, qoidali. Qachondan beri Qur'on o'qiydi? Kichikligidan beri. Otasidan yod olgan. Otasi bizni ustozlarimizdan. Qur'on hofizlaridan bo'lganlar. Sizlarda O'zbekistonning hamma yerida Qur'onni yodlashga ehtimollimi yoki faqat muayyan odamlar bu bilan shug'ullanishadimi? Hozir butun O'zbekistonda qiziqishadi. Lekin taxminan 20 yilcha oldin faqat Farg'ona vodiysida Qur'on yodlashga faqat Farg'ona vodiysidami? Boshqalar qiziqmasmidi? Yo'q, qolgan joylarda uncha e'tibor berishmas edi. Hozir hamma joyda ham e'tibor ochgan. Mashalloh, O'zbekistonda hamma musulmonmi? 100-90% musulmon. Qolganlari masihiymi? Qolganlarning aksari nasroniy. Ha, nasroniylar. Tinch osuda yurt. Hayot barqarormi? Muammolar yo'qmi? Yo'q. Alhamdulillah. O'zbekistonda hamma o'zbeklar musulmon. Hamma o'zbek musulmonmi? Nasroniylarni hammasi ruslar. Ha, shundaymi? Tushunarli. O'zbek xalqining hammasi musulmon. Sizlarning ildizingiz turkiymi? Ha, aslida biz turkiylarmiz. Turkiylarning ham asli o'zbeklardan tarqalgan. Ha, sizlar asl o'zbeksizlar. Ha, biz aslimiz. O'zbekiston, Qozog'iston bu davlatlar aslida bir-biriga qardosh xalqlarmi? Shundaymi? Ha, ular bir-biriga qardosh xalqlar. Bu xalqlarning eng kattasi kim? Eng kattasi turklar, lekin turklarning asli vatani bizning diyorlar. Usmonli turklarning asli Xorazmdan. Xorazm esa O'zbekiston hududida joylashgandir. Tushunarli. Sizlarda havo sovuqmi? Ha. Chidasa bo'ladi. Qishda qor yog'adi. Ha. Muz. Ha. So'zlar esimga kelyapti. Bir turk do'stim bor. Ko'zlari ko'rmaydi. U faqat turkcha gapiradi. Birinchi marta Turkiyaga borganimda umuman arabcha gaplashmasdi. Faqat turkcha gaplashardi. Nima qilishimni bilmasdim. Ehtiyoj ixtirolarning onasi deganlaridek, u bilan gaplashishga majbur bo'ldim. U faqat turkchada gapirardi. Ammo do'stligingiz qalin ekanda. Do'stligimiz juda ham qalin. U o'zi uncha dindor emas, lekin ayoli juda ham e'tiqodli. Shayxning muxlislaridanmi? Yo'q, unday emas. Birinchi marta Turkiyaga borganimda uni umuman tanimasdim. Buni o'ziga yarasha tarixi bor. Turkiyada pulim qolmagan, u menga yordam bergan. 15 yildan keyin Turkiyaga bordim. Senikida bo'lganman dedim. Sendan pul qarzim bor edi dedim. Marhamat deb bersam, yo'q, haloling bo'lsin deb olmadi. Sen menga sovg'a bergandinga dedi. Ha dedim. Unga tilla bergandim. Olmayman dedi. Mart odamda. Hazrat, sizda mana bu qiroatning to'liq shakli bormi? Thank you.
Bu Samud qissasi. Arof surasidan. Ha. Menimcha bu radioda o'qilgan. Ha, menimcha radioda o'qilgan. Men sizga shayxning qiroatlarini to'plab yuradigan odamning telefon raqamini beraman. Ma'lumot almashib olasizlar, xo'pmi? Menimcha sizga yordami tegadi. Men aytgan anava saudiyalik odam shayxning qiroatiga oshiq, majnun bo'lib qolgan. U o'zi saudiyalik. Ha, shunday deng. Shayxning qiroatdagi tajvidlari qishloqda Muhammad Salimda o'qigan paytidagimi yoki keyin yaxshilanganmi? Yo'q. O'sha paytdan shunday. Ha, ya'ni bu tajvid o'sha shaharda o'rganganlaridan shunday ekanda. Ha, tajvidlarni asli o'zi shunday bo'lgan. Qur'onni faqat tajvid bilan yodlash shart. Tajvidsiz Qur'on yodlash joiz emas. Yo'q. Men darajalarni nazarda tutyapman. Mahorat darajasini. Ha, mahorati yoshlikdan bo'lgan. Ammo 7 qiroat, kichik va katta 10 qiroatni keyinroq o'rgangan. Shunaqa. Katta 10 qiroatni bilarmidilar? Kichik 10 qiroatni bilardilar. Keyinroq katta 10 qiroatdan ham o'rganganlar. Eshitishimcha, u kishi Shayx Abdul Hakimdan Ibn Omir qiroatini o'rgangan ekanlar. Bo'lishi mumkin. Alloh biladi. Shayx Abdul Hakim olim inson bo'lgan. Siz mendan, men sizdan qiroat o'rgansam, buning uyatli joyi yo'q. Hech ham uyatli joyi yo'q. Bu kamtarliklardan da. Yo'q, shayx hamma bilan bir xilda, kamtarim bo'lgan. Shayx Abdul Hakim meni vaqflarda imtihon qilgan. Luqmon surasidan so'ragani hamon yodimda. So'raganlarida alif, lam, mim deb qiroat qilib tursam, shunda ular birdaniga menga tur bo'ldi deb hazillashganlar. Ha. Shayx ham hazilkash bo'lganmilar? Ha, ha. Bilasiz-ku, Qur'on buyuk. Uning azamati oldida siz uchun hech narsaning ahamiyati qolmaydi. Ya'ni, dunyoning tashvishlariga e'tibor bermay qo'yasiz. Qo'l siltab qo'yasiz. Bilinglarki, bu dunyo o'yin kulgidir. O'yin kulgi. Yana savollaringiz bormi? Marhamat, so'ravering. Tashakkur, hazrat. Sizni ancha charchatdik. Yo'q, aslo. Men e'tiboringizdan juda ham xursandman. Odamlarning Qur'onga qiziqqanini ko'rsam, o'zimni juda ham baxtiyor his qilaman. Bunday insonlar bilan biz bir oilamiz deyman. Biz do'st emas, balki bir oilamiz. Alloh sharafimiz boisi bo'lgan va mahluqotlarning eng ulug'i bo'lgan zot sollallohu alayhi va sallam ko'targan ushbu kitob bilan bizlarni jamlagan. Shayx Abdul Bosning muxlislari va o'zbek xalqiga nima deysiz? Ularga qaynoq salomlarim, xolis ta'zimim, chuqur e'tirof va butun
hurmatimni bildiraman. Siz yodlagan va qalbingizda saqlayotgan bu kitob, aytib o'tganimdek, siz u bizni faqat do'st emas, bir oila qilib jamladi. Subhanalloh. Ta'rifga so'z ojiz. Ko'p muxlis insonlar o'g'illariga shayxning ismlarini qo'yadilar. Ha, Abdulbosit deb-a? Abdusamadni ham ko'p uchratamiz. Ha, shunday. Hamd va Abd so'zlari qo'shilgan ismlar eng yaxshi ismlardir. Ovqatdan avval qilasizlarmi? Yo'q. Yaqin, juda ham yaqin joyda. Yo'q, yo'q. Rahmat. Qasamki, juda ham yaqin. 5-10 daqiqada olib kelishadi. Siz bizni ikrom qilganingizdek, Alloh ham sizni ikrom qilsin. Yo'q, sizlar bizni ikrom qildingiz. Zotan bu ziyoratingiz biz uchun hurmatdir. Bu biz uchun sharaf. Baraka bo'ldi. Inshaalloh yana ko'rishni umid qilib qolaman. Alloh sizlarni barokatli qilsin. Sizlarga kattakon rahmat. Alloh sizlarni panohida asrasin.